Yasha hoy! Hoy yoy! Yasha hoy! Hoy yoy! Yasha hoy! Hoy! Ha, parasati yo'q, mososaramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha hoy! Hoy yoy! Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha hoy! Hoy yoy! Ber, bittasini ber menga dana. Meni ammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini hech yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz. Yeysan! Tez tez bo'l, yana bir so'nka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelding? Shu Ruslan ukam deysiz. Dada mana hozir qaytyapman, qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman.